çekti. Şimdi kuruyor. Bizi sıfır geçerdi. Şimdi hoş kovramız, hoş kovramız gitti. Kızlarına degen soğulu köp çeydi. Şimdi bırak. Bu o'sha haliga aytgan gapimiz. Bekitib qilsak, birinchidan targ'ibot masalasiga putur yetadi. Bu ish targ'ibot masalasi. Va albatta men masalan sadaqa qilsam bekitishim kerak o'zim. Afzali shu. Lekin oshkor qilishlikka ham haqqim bor. Masalan farz ibodatlarni oshkor qilishim kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda va in tubudus sadaqati fani immahi degan. Sadakatlarını aşkar kılsengiz ne kadar acayip degen. Ve in tuhfuha ve huve hayrul lakum. Mahfi yıksengiz o sizge yani yem yakşı. İbn-i Kesir bunu tafsirde tubudus sadakatını farzlarga aytgan. Zakatlarını, farz ibadetlerini aşkar kılıçlikte ne kadar acayiplik var. Birinciden targhib var. İkinciden zakatına kayaka yitip bariyatkenliğinin yani taftiş kılıçı var. Yani anıglavalış var. Zakat veriyatkeninizde bu zakat deb e'lon qilsangiz, olayotgan odam kambag'al bo'lmasa aytadi sizga, "Yo, men zakat olmayman" deydi. Demak, zakotingiz o'rniga ketmay qoladi. Shuning uchun oshkor qilsin deydi. Shu bilan birga boshqalarning yaxshiliklarini zikr qilishlikka ma'murmiz. Boshqa bir odam sizga yaxshilik qilsa, uni zikr qilib qo'yishlik o'sha odamga yaxshilik. Eng kamida o'zini haqqiga duo qilish kerak. Jazakallohu xayron deyish kerak eng kamida. Bo'lmasa, uni miqdorida yaxshilik qaytarish kerak. Fa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Salomga ki Alloh taolo undan afzalini qaytar degan. Yo deganda o'zini qaytar degan. Salomga ki endi moliyaviy yordam bo'ldi, boshqa narsa bo'ldi, hech yo'q tashakkur aytish kerak-da. O'sha tashakkur bizniki. Hisobotlarimiz tashakkur. O'sha xayriya qilgan odamlarga alohida insonni insonga nisbatan shukri bu. Men lam yashkurin nas lam yashkurillah. Allohga shukr qila olmaydi odamlarga tashakkur aytmagan. Insonning yaxshiligini qabul qilish kerak. Negativni ko'raverib odamlarning ko'pini fikri buzildi. Negativ negativ payg'ambarlarning tabiati emas. Har bir narsadan negativ qidirish, ya'ni salbiy xislatni qidirib topish payg'ambarlarning sunnati emas. Payg'ambarlarning sunnati negativlar, salbiyotlar ichidan ijobiy narsani qidirib topish. Payg'ambar alayhissalom kelgan Makkaning davridagi jamiyat zinoga, riboga, qimorga, qatlga, zulmga botgan edi. O'sha joydan gul ekdilar, ko'kartirdilar, katta daraxt bo'ldi, hozirgacha meva beryapti. Asanlar undog'iding, san bundog'iding deb hammani faqat negativ tomonini gapiraverganda edi, ish o'xshamasdi. Ozgina yaxshiligi bor odamni haqqiga hatto duo qilardilar mushrik bo'lsa ham. Mushrikni haqqiga duo qilganlar payg'ambar alayhissalom. Hidoyat bergin Allohim deb. Hazrat Umar bilan Abu Jahlni haqqida duo qilganlar. Ey Allohim shu ikkisidan ikkisini iymonga kelib islomga quvvat bo'lsin deb. Duo Hazrat Umarga nasib qilgan. İsa alayhissalatu vasallam o'zlarining havoriylari bilan ketib tursalar bir joyda o'limtig yotibdi. Sasib yotgan, chirib yotibdi. Havariler aytdi. Bundan ko'ra sassiq narsani ko'rmadik deydi. Deganda İsa alayhissalom buni tishini oqligini qaranglar deganlar. O'shani ichidan ijobiy narsani topganlar ya'ni payg'ambarning sifati. Alloh taolo eng og'ir paytlarda payg'ambarimizga "Vala tahzunka qawluhum" degan. O'sha salbiy hujumlar, salbiy tuhmatlar ularga xafa bo'lmang, mahzun bo'lmang degan. Bu gaplar bo'ladi. Qilgan yaxshiligingizni salbiy jihatlariga urg'u berishga harakat qilishadi. O'zlari qilish olmaydi, qilganni ko'rish olmaydi. Biz ham nima deymiz? Battar bo'linglar deymiz. Biz shunaqa qilamiz. Biz shuning uchun mana shu jamoada yuribmiz. Agar sizlar aytganlarni qilganimizda biz ham o'tirib olib faqat yozardik. Boshqa hech narsa qila olmasdik. Farqimiz shu.